Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Men Samarqand davlat tibbiyot instituti jamoat salomatligi va sog'liqni saqlashni tashkil etish hamda menejment kafedrasi o'qituvchisi, tibbiyot fanlari nomzodi Asqarova Nilufar Qudratovna bo'laman. Bugungi sizga havola etadigan mavzumiz tibbiyot tarixi ilmi, boshqa tibbiy yo'nalishlarning tuzilishi va o'rni bo'lib hisoblanadi. Bo'lajak shifokorlarni tibbiyot tarixini o'rganish muhimdir. Tibbiyot tarixi fani tibbiyotning rivojlanish yo'llarini chuqur o'rganishda, uning erishgan yutuqlarini to'g'ri anglashda talabalarga dastur bo'lib xizmat qiladi. Ularning bilim darajasi va saviyasini oshiradi. Umuman tibbiyot tarixi fani talabalarning ma'naviy, g'oyaviy va madaniy jihatdan yuksak darajadagi mutaxassislar bo'lib yetishishiga katta ahamiyat beradi. Tibbiyotning rivojlanishi tabiiy fanlar ham muhim rol o'ynaydi. Tabiiy fanlarning har biri tibbiyotni boyitib, rivojlantirib boradi. Tibbiyotning rivojlanishi ijtimoiy va madaniy hayotning deyarli barcha sohalari rivojlanishi bilan bog'liqdir. Tibbiyot tarixini ijtimoiy hayotining barcha sohalari rivojlanishi bilan bog'liq ravishda o'rgangan holda uning bosib o'tgan barcha bosqichlari bilan tanishadi. Tibbiyot tarixi umumiy va xususiy qismlarga bo'linadi. Umumiy tibbiyot tarixi tibbiyotni bir butun to'laligicha o'rganadi, uning taraqqiyot qonunlarini kashf etadi. Tibbiyotning insoniylik jamiyat rivojlanishining har bir davridagi o'ziga xos xususiyatlarini o'rganadi. Tibbiyot tarixining fan sifatida shakllanishi. Tibbiyot tarixi fani 19-asrda alohida fan shakllana boshladi. Lekin tibbiyot tarixiga oid asarlar ancha avval yozila boshlagan edi. Masalan, Gippokrat to'plami mashhur kitobidan kiritilgan qadimgi tibbiyot haqida nomli maqola tibbiyot tarixiga oid ilk asar hisoblanishi mumkin. Sharq mamlakatlarida tibbiyot tarixiga oid ilk asarlar o'rta asrlarda paydo bo'lgan. Ushbu sohada ijod qilgan olimlarga Abul Hasan al-Baynah, Bayhaqiy, Ibn al-Qifti kabilarni kiritish mumkin. Tibbiyot tarixi sohasida yozilgan maxsus asarlar 18-19-asrlarda paydo bo'la boshladi. Bu sohada Germaniyada Springel, Wunderlich, Buschmann, Pagel va boshqalar shug'ullandilar. Tibbiyot tarixi fanining o'z navbatida fan sifatida shakllanishiga esa 1835-yilda boshlab universitetni tibbiyot tarixi fani o'qitila boshladi. Lebedev, Konver, Singari olimlar mualliflari o'z navbatida tibbiyot tarixi fanini shakllanishiga juda katta hissa qo'shgan. 20-asrning oxirlarida mustaqil tibbiyot tarixi fani o'z navbatida kafedralarda asos solindi. 1894-yilda esa Moskva universiteti tibbiyot tarixi fakultetining fan tarixi tibbiyot tarixi bizning yurtimizda esa mustaqil tibbiyot tarixi kafedrasi 1948-yilda Toshkent tibbiyot institutida, 1981-yilda esa Samarqand tibbiyot institutida tashkil etildi. Tibbiyot tarixi fani o'z rivojlanishida 3 davrni bosib o'tdi. 1-davr materiallar to'plash davri, 2-davr esa to'plangan materiallarni bir tizimda keltirish va umumlashtirish davri, 3-davr esa o'z navbatida tibbiyot tarixini mustaqil soha sifatida rivojlanish davri bo'lib hisoblanadi. Tibbiyot tarixi fanining asosiy vazifalari quyidagilar bo'lib hisoblanadi. Tibbiyotning dastlabki paydo bo'lishidan boshlab to bizning kunimizgacha bosib o'tgan yo'lni to'g'ri tahlil etish. Bizning yurtimizda va jahon miqyosida tibbiyotning kelib chiqishi va rivojlanishini xronologik tarzda yoritish. 3-dan esa jahon tibbiyot fanlarini rivojlanishida mamlakatimiz olimlarini qo'shgan hissasini ko'rsatib berish bo'lib hisoblanadi. Tibbiyot tarixi fanining manbalari esa quyidagilardan iboratdir. Tibbiyot tarixi fani o'rganishda ko'pgina manbalardan foydalanadi. Ularning dastlabkisi arxeologiya fanidir. Ushbu fan qadimgi zamon odamlari va ularning tarixiga oid masalalarni arxeologiya qazilmalar orqali o'rganuvchi fandir.
Arxeologik qazilmalar vaqtida tibbiyotning kelib chiqishi va uning dastlabki rivojlanishiga oid ashyoviy materiallar, ya'ni inson suyaklari, ular ishlatgan qurollar, idishlar va hokazolar topiladi. Shu materiallarga qarab u yoki bu mamlakatda tibbiyot ma'lum tarixiy davrlarda qanday rivojlanganligi, qanday davo usullari qo'llanilganligini aniqlash mumkindir. Arxeologiya fani tarmoqlari bir qator tarmoqlarga bo'linadi. Birinchisi bu antropologiya, antropologiya yo'nalishi, ikkinchisi polipatologiya yo'nalishi va uchinchisi polibiologiya yo'nalishidir. Antropologiya bu fan qadimgi insonlarning gavda tuzilishi, uning biologik xususiyatlari, yashash sharoitlarini o'rganadi. Polipatologiya esa bu fan qadimgi insonlarning suyaklarini tekshirish, ularning qanday kasalliklar bilan og'irganliklarini aniqlaydi. Bunda rentgenologik va radiologik usullardan foydalaniladi. Polibiologiya bu fan qadimgi zamon insonlarini suyaklarini radiobiologik va immunologik usullar bilan tekshirib, ular organizmdagi biologik xususiyatlarini aniqlaydi. Tibbiyot tarixining ikkinchi manbasi yozma asarlardir. Ular ikki guruhga bo'linadi: qo'lyozma asarlar hamda bosma asarlar. Qo'lyozma asarlar juda qadimgi zamonlarda yaratila boshlangan. Ular qadimgi Misr papiruslari, Assuriya va Vavilonya shohlarining toshga uyib yozilgan qonunlari, qoyalarga yozilgan xatlar va suratlar, teri va qog'ozga yozilgan xatlar kiradi. Bosma asrlar bosma dastgohlarini kashf etgandan so'ng paydo bo'ldi, ya'ni 15-asrlarda. Tibbiyot tarixini o'rganishda xalq tibbiyoti, xalq og'zaki ijodi, badiiy adabiyot, amaliy san'at asarlari, xalq eposlari singari qo'shimcha manbalar ham foydalanish mumkin. Insoniyat jamiyatida tibbiyotni kelib chiqishini o'z navbatida ikki xil nazariyasi mavjud. Diniy mistik nazariya hamda ilmiy materialistik nazariya. Diniy mistik nazariya tarafdorlarining fikricha, tibbiyot dastlab ibodatxonalarda paydo bo'lgan, davolash ishlari bilan birinchi bo'lib kohinlar, ya'ni ruhoniylar va rohiblar, monarxlar shug'ullanganlar. Ular insonning har xil kasalliklardan azob chekayotganini ko'rib, ularda rahimlari kelgan va rahim shavqat yuzasida bemorlarni davolay boshlaganlar. Ammo bu nazariya unchalik to'g'ri emas, chunki tibbiyot insoniyat tarixida din kelib chiqishida ancha oldin mavjud bo'lgan. Ibtidoiy jamoa davrida yashagan odamsimon maxluqlar turli kasalliklar bilan kasallanganlar va o'ziga xos usullar bilan davolangan. U davrda esa hali hech qanday din va kohinlar yo'q edi. Binobarin tibbiyotni kelib chiqishi dinga bog'liq bo'lmagan va u dindan oldin paydo bo'lgan. Ilmiy materialistik nazariyaga asosan tibbiyot insoniyatning jamiyat rivojlanishining dastlabki bosqichiga zarurat tufayli yashash uchun kurash jarayonida kelib chiqqan. Mazkur nazariya qo'l bilan ishlab, ko'z bilan ko'rib ilmiy asoslangan nazariya hisoblanadi. Masalan, difteriya kasalligining ko'z qo'zg'atuvchi difteriya tayoqchalari, dizenteriya qo'zg'atuvchilari, shigella yoki flekshenlardir. Insoniyat jamiyatining tibbiyotning kelib chiqishi haqida yuqoridagi ikki nazariyadan tashqari yana uchinchisi tushunchasi mavjud bo'ldi. Masalan, ba'zi mualliflarning fikricha, ibtidoiy odamlar juda ham sog'lom va baquvvat bo'lganlar. Ularni hech narsa muhtojlik sezmaganlar, chunki atrof tabiatda insoniyatning yashashi uchun hamma narsa bo'lgan. Shuning uchun hech qanday kasallik bilan kasallanmaganlar va davolanishga zarurat sezmaganlar. Bu davr qandaydir oltin davr bo'lgan, tibbiyot esa ancha keyin insoniyatning madaniy rivojlanishi mahsuli sifatida paydo bo'lgan degan fikr yuritiladi. Bu fikr mashhur fransuz faylasufi Jean-Jacques Rousseau ilgari surgan edi. Ammo tarixiy va ashyoviy, ya'ni arxeologik dalillar shuni ko'rsatadiki, o'tgan davrda hech qanday oltin davr bo'lgan emas. Ibtidoiy odamlar juda og'ir sharoitda yashaganlar va juda ko'p kasallanib davolashga muhtoj bo'lganlar. Haqiqatda esa tibbiyot ibtidoiy davr odamlarining yashashi uchun kurash jarayonining mahsuli deb hisoblanadi. Dastlabki tibbiyot muolajalarining kelib chiqishi, ularning rivojlanishida insoniyat organizmi tuzilishi va uning biologik xususiyatlarining muhim rol o'ynaydi. Buni quyidagi misolda ko'rishimiz mumkin. Bizda ma'lumki, har bir tirik mavjudotning organizmi kasalliklarga qarshilik ko'rsatuvchi biologik xususiyatga ega. Buni mashhur hakim Gippokrat ham yozgan edi. U tabiat davolaydi, tabiat esa yordam beradi degan edi. Bu yerda Gippokrat tabiat deganda organizmning tibbiy biologik xususiyatini ko'zda tutgan. Kishi organizmi bunday xususiyatga egaligi qadimgi sharq mutafakkirlari ham yozgan bo'lib hisoblanadi. Masalan, mashhur olim va tabib Jaloliddin Rumiy tabib o'z davosi bilan bemorlarning tanasiga mavjud bo'lgan kasalliklarga qarshi kurashish xususiyatini oshiradi deb yozgan edi. Alisher Navoiy esa dori bemor tanasida xastalikka qarshi kurashish xususiyati saqlanib qolgandagina ta'sir ko'rsatadi degan.
Tarixiy ma'lumotlarga ko'ra, ba'zi bir oddiy davolanish tadbirlari yer yuzida odamlar paydo bo'lmasdan oldin ham ma'lumot bo'lgan. Masalan, ba'zi hayvonlar kasallangan yoki biror jarohatlanish holati yuz berganda shifobaxsh o'simliklarni topib, yeb tuzalib ketgandagina uchratamiz. Bu haqida tibbiy